Hozir qarang qancha ilmga muhtojlik. Mana hozir o'sha kanallarda kelyotgan o'sha Telegram kanallarida o'sha har xil gaplar hozir qo'yildi-ku. O'sha kaptarlarda nima qilsa nima bo'ladi degan. Bu subhanalloh qarang bu ilmsizlikdan-da bu. Kitob sunnat yo'lidan uzoqlashganlik. O'sha mana o'sha kaptarni og'zidan tushgan narsani nima qilsa yesa nima bo'ladi deyapti? Homila bo'ladi. Homila bo'ladi deyapti. Keyingi eslatmoqchi bo'lgan narsa, mana ilm talabi eng bilamiz sharafli yo'l. Ilm talabi sharafli yo'l. Ilm yo'liga har bir odam fattaqulloh mastata'tum deb Alloh taolo aytgandek, qodir bo'lganlaringcha taqvo qilinglar deb aytgandek, ilm yo'liga har bir odam harakat qilishlik kerak. Odam eng kamida o'sha eshitib, olimlarni eshitib o'sha da'vatchilarni eshitib foydalanib o'shalardan ilm olib, bu ham ilm, eshitib turib o'rganib o'shanga amal qilishlik, bu ham ilm. Mana bu narsaga harakat qilishlik kerak. Chunki mana shu ilm yo'li bizni isloq qiladi. Hozirgi dunyoning holatini qarang, fasod, ma'siyat, buzuqlik, Allohu musta'an to'lib ketdi hamma tomonga. Mana g'arbdan, Yevropadan qancha nimalar kiryapti bizga. Dunyo tarixi ko'rmagan ma'siyatlar, dunyo tarixi ko'rmagan, dunyo ko'rmagan buzuqliklar kirib kelyapti. O'shalar tomonidan debraliya deb turib, ya'ni hurriyat, erkinlik deb odamlarni tamomiy erkinlik deb, hurriyatlik deb bo'sh qo'yib yuborib, ya'ni odamlarni shunaqangi fasod, buzuqlik nimasiga yo'liga olib kirib qo'ydilar. Har kim o'zi xohlaganini qilyapti. Endi ya'ni o'zini o'sha qo'ygan qoidasiga amal qilishlikka majbur. Shuning uchun odamlar talab chiqyapti, ularni parlamentida o'sha nimasida tasdiqlab beryapti. Bo'ldi, hurriyat deyapti, it bilan bemalol, hayvon bilan, eshak bilan masalan yoki boshqa hayvon bilan bemalol men turmush qurib yashayveraman, hurriyatim deyapti. Bo'ldi, hurriyat. Shuni nima qilyapti, keyin tasdiqlab beryapti. Yaqinda mana Ispaniyada bo'lganda tasdiqlab beryapti. Qarang, uni qaydini qarang. Hayvonga zarar bermaslik sharti bilan. Zarar bermasang bo'ldi deyapti. Bemalol jinsiy aloqa qilaverasan, bemalol turmush qurib yashayveraman, zarar berib qo'ymasang bo'ldi. Qarang, shuncha buzuqlik, shuncha shu darajaga yetdi. Shu holatga yetdi Allohu musta'an. Mana shu narsalardan o'sha bizni shu balodan, shu musibatdan, shu fasoddan, shu ma'siyatdan olib chiquvchi yagona yo'l bu ilm bu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olib kelgan ilm bu. Qur'oni Karim yo'li, Rasulullohni sunnatlarini yo'li. Shu narsa bizni shu yo'ldan olib chiqadi. Boshqa hech narsa olib chiqarmaydi bizni. Bizni isloq qiluvchi narsa ilm, Qur'on ilmi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahih sunnatlarini ilmi. Kim bu ilm yo'lini ushasa, bu najot topadi. Mana shu ilm yo'lini ushagan odam najot topadi. Bu ilm yo'ldan kim uzoqlashadigan bo'lsa, u adashadi, halok bo'ladi u. Mana hozir ummatlar halok bo'layotgan. Bo'layotgandi. Hech narsasi foyda bermaydi. Uni davlati, uni o'sha ishlab chiqarishligi, uni o'sha texnologiyasi rivojlanganligi ham foyda bergan yo'q. Buzilib ketyapti, buzilyapti, odamlar buzilyapti, tobora buzilyapti. Nimaga? Chunki bular ilm yo'lida emas, bular Qur'on va sunnat yo'lida emas. Shuning uchun hech narsa foyda bermaydi. Dunyo bilan dunyoyimiz yaxshi bo'lsa zo'r bo'lib ketamiz deydi, yo'q. Hech qachon zo'r bo'lmaydi. Mana holat. O'zlari o'sha narsadan bezor bo'lyapti. O'zlari kofirlar, o'zlari bu jinnilik deyapti. Ba'zilari o'sha sal aqli, fitrati joyida qolganlar, o'sha hayvon bilan ham nima bo'ladim deb o'zlari unga inkor nima qilyapti o'sha narsa inkor qilyapti. Bo'ldi, endi uni ushlab turolmaydi. Chunki bo'ldi, u hurriyat degan o'sha liberallar hurriyat degan narsani olib kirdi. Odamlarni qo'y o'zini o'rniga dedi, xohlaganini qilaversin. Nima bo'lsa bo'laversin dedi. Endi holat mana shu narsaga bor. Shu narsalardan endi najot yo'li ilm yo'li. Ilm yo'lini ushasak, ilm yo'lini lozim tutsak, shu narsa bilan biz salomat qolamiz. Mana shu narsalardan bilasizki, ilm juda ham sharafli yo'l. Ilm sharafi eng katta, eng sharafli yo'l. Jannatga olib boruvchi yo'l. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallohu bihi tariqan ila al-janna." Kim bir yo'lga ilm izlab kiradigan bo'lsa, Alloh taolo uni jannatga bo'lgan yo'lini osonlashtirib qo'yadi. Sahhalallohu bihi tariqan ila al-janna. Qarang, ilm yo'li qayerga borar ekan, jannatga olib boradi. Abadiy hayotda, azaliy hayotda Alloh taoloni eng katta ne'matlari bu dunyo ko'rmagan, dunyoda ko'rilmagan, dunyo
umuman ko'rmagan, tasavvur qilam, tasavvuringizga ham keltira olmaydigan narsalarni Alloh taolo nima qilgan? Hozirlab qo'ygan. Biz siz tasavvur qilsangiz dunyoda bunaqa bo'larmikin desiz, uni aksi bo'ladi u narsa. Uni aksi bo'ladi jannatdagi Alloh taolo hozirlab qo'ygan narsalar. Shuning uchun haligi mevalar olma yoki shunga o'xshash mevalar ismi kelgan bo'lsa, Ibn Abbos uni tafsirda aytganlarki, yo bu ismda o'xshash xolos, lekin mohiyatda haqiqatda boshqa narsa. Chunki bu dunyodagi narsa, bu dunyodagi narsalar u o'xshamaydi jannatdagi narsaga, umuman o'xshamaydi. Jannatdagi boshqa hayot. Sizning butun hayotingiz boshqacha hayot bo'ladi. Qarang, shu yo'lga, shu jannatga nima olib boryapti? Ilm yo'li olib boryapti. Va Rasululloh Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda "Man xoroja min baytihi" "Man xoroja min baytihi" yatlubu al-ilm fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Ab kema qala Rasululloh. Kim uydan ilm talab qilib chiqadigan bo'lsa, u Allohning yo'lida. Qarang, Allohning yo'lida u. Fi sabilillah, Alloh taolaning yo'lida hatta yarji'a, hatto qaytguniga qadar. Fi sabilillah. Ibn Qoyyim aytadilarki, fi sabilillah qayerda kelsa mutlaq umumiy fi sabilillah qayerda kelsa u jihodga dalolat qiladi. Jihodga, jihod qilishlikka dalolat. Shuning uchun Abu Dardo radhiyallohu anhu aytganlarki, kim ertalab chiqib ilm yo'lida yurgan, kechqurun uyga qaytib kelgan, ilm izlab yurgan odamni Alloh subhanahu va taoloning yo'lidagi jihod qilishlikka teng qilmaydigan bo'lsa, uni fikri aynibdi. Uni fikri buzilibdi odam. Agar jihodga teng qilmayotgan bo'lsa. Shuning uchun buni nima? Ilm yo'li. Chunki siz ilm yo'li bilan nima qilasiz? Haqni olib chiqasiz odamlarga. Jihod bilan ham odamlar haqni islomda nima qilish tarqatishlik, yoyishlik qasdimda. Ilm yo'li bilan siz mana bu narsani qilyapsiz. Demak, bu ham nima? Ilm bu. Bu ham jihod ya'ni. Alloh subhanahu va taoloning yo'lida harakat. Siz boringiz nima qilyapsiz? Tikyapsiz, beryapsiz, harakat qilyapsiz, kechqurunlari tirishyapsiz, harakat qilyapsiz. Mana shu odam qani buzilib ketgan, fasod bo'lib ketgan odamlar Alloh musta'an juda yomon holatda siz ilmda olib chiqib odamlarni haqqa nima qilyapsiz? Da'vat. Bu ham Alloh taoloning yo'lidagi jihod sanaladi bu. Alloh subhanahu va taoloning yo'lidagi jihod sanaladi. Shuning uchun Ibn Qoyyim Miftah Dari Saada degan kitoblarida aytganlarki, ba'zan o'sha nima qilishlik, jihod qilishlik nima bilan bo'ladi? Hujjat bilan bo'ladi va ba'zan sinon bilan bo'ladi, ya'ni o'sha qilich bilan, qurol bilan bo'ladi. Endi buni ichida eng muhimrog'i va sharafliroqi Ibn Qoyyimning gaplarini ma'nolarini aytibman. Sharafliroqi bu hujjat bilan bo'lgan jihod. Hujjat bilan bo'lgan jihod. Chunki qurol bo'lgan jihodda har kim ham qila oladi. Har kimning qo'lidan keladi. Lekin hujjat bilan bo'lgan jihodda har kim qila olmaydi. Bu qiyin narsa. Mana hozir ko'rib turibsizlar, ilm yo'li oson emasligini. Demak, bu yana ham nima mashaqqatliroq. Shuning uchun bu nima bo'ladi? Afzal bo'ladi deb Ibn Qoyyim rahimulloh aytganlar. Ibn Qoyyim kim bo'lgan? Ibn Qoyyim rahimulloh o'zlari mana ahli ilm bo'lganlar, shu bilan birga u kishi mujohid bo'lgan, jihod maydonlarida yurgan odam. Tatarlarga, o'sha Mo'g'ul tatarlar Shomga, Shom diyoriga kirib kelganda ustozlari o'sha Ibn Taymiyolar bilan birga jihod qilgan odam. Maydonda ham bo'lgan odam. Lekin hujjat bilan jihod qilishlikni nima deyaptilar? Afzal deydi. Chunki bu nima? O'sha buni foydasi, buni manfaati ko'proq. Abdulaziz Torifiy hafizahulloh ham aytadi, ba'zan hujjat bilan bo'lgan jihod kuchayadi. Hujjat bilan bo'lgan. Chunki odamlarning holatiga qarab, fasod, buzuqlik, mana shu narsaga qarab buni e'tibori, buni sharafi nima bo'ladi? Ziyodalashadi, ko'payadi deydi. Hozirgi kunda holatiga o'xshash. Mana shu kunga aytgan Abdulaziz Torifiy. Hozir qarang, qancha ilmga muhtojlik. Mana hozir o'sha kanallarda kelyotgan o'sha Telegram kanallarida o'sha har xil gaplar hozir qo'yildi-ku. O'sha kaptarlarda nima qilsa nima bo'ladi degan. Bu subhanalloh, qarang, bu ilmsizlikdan-da bu. Kitob sunnat yo'lidan uzoqlashganlik. O'sha mana o'sha kaptarni og'zidan tushgan narsani nima qilsa yesa nima bo'ladi deyapti? Homila bo'ladi. Homila bo'ladi deyapti. Bu xatarli gap-da bu. Yo'q, birinchi aslan biz buni dalilga tayanamiz. Kim agar bir gapni olib kelmoqchi bo'lsa, bir gapni gapirmoqchi bo'lsa, unga nima bo'ladi? Falayka dalil deymiz. Dalilini olib kel, qayerdan bu, qayerdan olding buni? Rasululloh aytdilarmi? Qur'onda kelganmi? Rasululloh aytdilarmi yo sahobalar shu narsani qilganmi? Shu narsaga biz shu narsani undan talab qilamiz. Agar dalili bo'lmasa, u nima u? Tamom u
nima emas u? Qabul qilinmaydi u. To'g'ri emas u. Boshqa u Qur'on, hadis, Rasulullohning yo'llaridan boshqa yo'llarni biz qabul qilmaymiz. U kim bo'lsa qabul qilinmaydi. Ularni va shularga o'sha muvofiq aytgan olimlarni, shu Qur'on, hadis yo'liga muvofiq aytgan olimlarni ko'p qabul qilinadi. U ham o'sha shariat olimlarini gaplari qabul qilinadi. Kitob va sunnatga tayanib. Endi bular olib buni nima qilyapti? Qayerlardandir olib kelyapti. Bu nimadan kelib chiqyapti? Johillikdan. Johillikdan. Haqiqiy o'sha ilm yo'lidan yurilmaganligidan. Shuni odamlar eshitib turib, voy voy deb turib, o'shakka borib turib nima qilyapti? O'shani yiyapti. Qarang, shunchalik ilm yo'qligidan, ilmdan uzoqlashganligidan o'shani yeb turib, o'shandan umid qilyapti. Vaholanki bu narsa shirkka olib boradi Allohning ustida. Chunki qoida borki, sabab bo'lmagan narsani sabab qilishlik bu shirk, shirk bo'ladi. Sabab bo'lmagan narsa. U narsa u oldidan qolgani, hattoki bu o'sha nima tomondan ham, shar'iy tomondan ham uni nimasi yo'q, dalili yo'q. U shar'iy tomondan sabab emas, chunki Alloh va Allohning rasuli o'sha kaptarni o'sha og'zidan tushgan donni yesang homilador bo'lasan demadi ayollarga. Va yana u o'sha tibbiyot tomonidan ham o'sha homilador qiladigan, masalan, homiladorlikka o'sha yordamchi bo'ladigan nimalar bor-ku. Uni o'sha nima qiladigan, quvvatini oshiradigan ayol kishini. Shu narsalar ichiga ham kirmaydi u narsa. Demak, bu hech qanaqangi sabab, sabab emas bu, shar'iy tomondan ham, dunyoviy tomondan ham bir sabab bo'ladigan narsa emas. Homiladorlikni ham keltirmaydi, hech narsa bo'lmaydi u. Tamom, bu sabab bo'lmagan narsani sabab qilib olish nimaga bo'ladi? Bu shirk bo'ladi. Bu kichkina shirk bo'ladi, keyin bu katta shirkka aylanadi. Agar o'sha narsada haqiqatda mana shu narsa keltiradi, mana shu narsa qiladi deb turib, agar o'shanga qalbini bog'laydigan bo'lsa, bu katta shirkka aylanadi. O'zi kichkina shirkka aylanadi. Sabab bo'lmagan narsani sabab qilib olishning o'zi kichkina shirk. Masalan, bir chayan chaqadi. Undan nima qilasiz? Qo'rqasiz. Chayandan qo'rqasiz. Chunki u Alloh subhanahu va taolo uni chaqaydigan qilgan. Va siz undan qo'rqasiz. Undan qo'rqishlik bor. Ha, bu chaqadi deb turib, undan ehtiyot bo'ladi. Endi bitta tosh turibdi. U chaqadi deb qo'rqyapsiz. Bu shirk bo'ladi bu. Chunki unda uni chaqvoladigan xususiyat yo'q u toshda. U chaqaydigan qilmadi Alloh taolo. Sabab bo'lmagan narsani sabab qiladigan bo'lsangiz, bu shirkka olib boradi. Endi o'sha narsada o'sha bu mashi olib keladi deb o'shanga agar qalbini bog'laydigan bo'lsa, bu katta shirkka aylanadi. Kichkina shirk nima? O'sha narsadan o'sha qo'rqishlik, umidi, o'sha qila oladi degan narsalarni kuchayishlik bilan uni katta shirkka aylantiradi. Ko'zmonchoqlar ham shunga o'xshaydi. Ko'zdan nima qiladi? Tiyadi deydi. Bu kichkina shirk bo'ladi. Endi mashsa qiladi, mana shundan deb turib, hamma narsa shundan bo'ladi. O'shandan umid qiladigan bo'lsa katta shirkka aylanadi. Ya'ni Alloh taologa xos bo'lgan narsani unga beradigan bo'lsa nima bo'ladi? Bu katta shirkka aylanadi. Shuning uchun bu Allohning ustidan shirkka olib boradigan narsa. Shirkka olib boradigan narsani nima deyapti? Odamlarga chaqiryapti. Kim? U yana o'sha o'zini domlaman degan, o'zini ahli ilmman degan odam. Va odamlar ahli ilm deb biladi, domla deb biladi. Shu odam nima qilyapti? Mana shu narsani qilyapti. Mana buni nima bu? Sababi nima? Ilmsizlik bu. Yagona sababi ilmsizlik. Ilmsizlik nimaga olib borar ekan? Mana shu narsaga olib boradi. Allohning ustidan. Shuning uchun ilm yo'lini lozim tutishligimiz kerak. Ilm yo'lini lozim tutsak, inshaalloh yaxshiligimiz, sharafimiz, izzatimiz, baxtimiz, saodatimiz mana shu narsada. Alloh subhanahu va taolo o'zi ilm yo'liga muvaffaq qilsin. Alloh taoloning ne'matlarini qadrlab shukr qilishlikka Alloh subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Allohu a'la va alam. Subhanakallohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayka.